ruxsat eting shayxim kelsin marhamat qani kel qani. shayx toptiq emroni izlab yuribman uni nima uchun izlaysin kalimai tahhidning ma'nosini so'ramoqchiman toptiq emron ilmsiz bir qishloqlik kishi hatto o'qish yozishni ham bilmaydi u kalimai tavhidning ma'nosini qayerdan biladi muridlaringizni hovlida ko'rganimdayoqsiz ekaningizni sezgan edim kel o'tir marn xonamizga ge, xush kelibsan Martin ahbalik qani gapir kimsan nima qilib yuribsan qayerdan kelib qayerga ketyapsan hozir qayerdasan xush ko'rdik shayx afanda otim Agapolo Martin. Sivri sevrihisorda yashayman u yerdagi bozorni bilasizmi qani gapiraver serisor ham yurtimiz hisoblanadi bozorda temirchilik qilaman qishloq <laughs> popining ishlarida ham yordam beraman yaqinda oldimizga tabib mikel afandi kelgan edi xasta ko'rgani kelgan shekilli u mening bir savolning javobini izlayotganimni oldindan bilar edi demak axtaryapsan izlamasmidim shayxafanda meni ko'rganlar martin majnun deb o'ylashadi qancha zamonlardan beri savolimning javobini izlayman qaysi yurtga borsam kim biror ulug' olimni ko'rsatsa so'rayman lekin ta'sirli birorta javob ololmayman ulug' olimlar berolmagan javobni qanday qilib bizdan izlaysan men axtaryapman <um shayxafanda agar sening javobing ham ta'sir qilmaydigan bo'lsa yana borib boshqa kishidan so'rayman deysan to'g'ri aytasan savol aqlning zakotidir zakot esa faqirga beriladi ana so'ra shu qorong'i aqlimizga inshaalloh yorug'lik inib biror javob topilar ehtimol kalimai tavhidning ma'nosi nima la ilaha illalloh degani nima topdim afandim nihoyat topdim bu kunga qadar ko'nglimga ta'sir eta olgan bunday javobni na eshitgan na his qilgan edim unday bo'lsa eshitilganga, his qildirganga shukr et marten shunday paytlar bo'ladiki eng xayrli ishga eng xayrsiz qulini vasila etadi agarki xohlasang eng ta'sirli javobni eshitsam deb so'z bergan edim Elbette kahleyim ben. Ünde dinle. Kelime i şahadet Müslümanın bilgisidir. Ardından tekrarla. Eşhedü. Eşhedü. En la ilahe illallah. En la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. loh alloh muborak qilsin xush kelibsan matinapanda barchamiz qiziqyapmiz shayximiz savolinga qanday javob berdi nima dedida sen shuncha vaqt izlaganing u ta'sirli javobni topding shayximiz qulog'ingga nima dedi o'lim bor